Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ishonish qiyin, lekin qatl qilinganidan keyin ham tirik qolgan insonlar bo'ladi. Ha, bu g'alatidek tuyular, lekin bunday hollar haqiqatan ham sodir bo'lib turadi. Bugun sizlarga ana shunday holatlar haqida ko'rsatamiz. Мэгги Диксондан boshlasak. 1721-yili eri uzoq vaqtga dengiz safariga ketgan Мэгги boshqa bir erkak bilan jinsiy aloqa qiladi. U homilador bo'lib qoladi. U o'z homilasini hammadan sir tutib yashaydi. Yolg'iz o'zi farzandni dunyoga ham keltiradi. Afsuski, go'dak juda ham nozik tug'iladi va tez orada olamdan o'tadi. Мэгги go'dakni dengizga uloqtiradi, lekin to'lqinlar go'dak tanasini yana qirg'oqqa olib chiqib qo'yadi. Jasadni topishadi. Ichki ishlar xodimlari esa go'dak Мэггига tegishli ekanini aniqlashadi. U go'dak o'lik o'lgan edi deb bahona qilardi, lekin uni so'zlariga hech kim ishonmasdi. Uni osib o'ldirishga qaror qilishadi. 2-sentyabr kuni uni osishadi. Мэгги arqonda yarim soat osilib turadi. Doktor Мэгги o'lganiga ishonch hosil qilganidan keyin uni jasadini tobutga solib qabristonga olib borishadi. Lekin u qabristonga yetib bormasidan ko'zlarini ochadi va tobutdan chiqib ketadi. Bu holni odamlar xudoning irodasi deydilar. Ularning fikricha, xudo Мэггини o'limini istamagan ekan. Natijada undan hamma ayblar olib tashlanadi. U eri bilan yana 25 yil umr ko'radi va ko'plab farzandlarni dunyoga keltiradi. Mahalliy aholi vakillari yarim osilgan Мэгги deb chaqirishardi uni. Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'liqni o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'liqni sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Shunga o'xshash hol Inetta de Balsham bilan ham sodir bo'lgandi. Uni o'g'irlik qilganlikda ayblashib, 1264-yilning avgust oyida osishadi. Uni 16-avgust dushanba kuni soat 9:00 da osishadi va ertasi kungacha tashlab ketishadi. Ertasi kuni tongda arqonni kesishganida uni hali ham tirik ekanini aniqlashadi. Arqon uni bo'ynini to'liq qismagan ekan. Shuni natijasida u tirik qolgan. Inettani tirik qolishi qirol Genri 3ni ham e'tiborini tortadi va qirol uni xatolarini kechiradi. Венселао Мигель 1915-yilgi Meksika revolyutsiyasi chog'ida o'lim jazosiga hukm qilinadi. Uni sudsiz otib o'ldirish belgilangandi. Uni tanasiga 9 marta o'q uzishadi. So'ngida esa uni boshiga ham 1 marta o'q otishadi. Hatto bu o'q ham uni o'ldira olmaydi. Венселао Мигель tirik qoladi. Harbiylar uni o'ldi deb o'ylab ortlariga qaytishadi. Мигель esa o'rnidan turadi va qochib ketadi. Bu voqeadan keyin u yana uzoq vaqt umr ko'radi. 1872-yili Avstraliya gazetalarining birida Franks laqabli qotil qatl qilinganidan keyin omon qolgani haqida maqola chop etilgandi. Avvaliga qatl marosimi bir necha soatga kechikadi. Negaki sherif qatl vaqtini noqulay deb aytgandi. Kutish vaqtida yomg'ir yog'adi va arqon ho'l bo'ladi. Arqonni quritish uchun olov yoniga qo'yishadi. Natijada arqon o'z sirpanchiqligini yo'qotadi. Qatl qilishni boshlaganlarida arqon uni bo'ynini yetarlicha qisa olmaydi. U havoda 3 daqiqa osilib turadi. Uni qo'llari ham mahkam bog'lanmagan. U qo'llari yordamida arqonga osilib, tezroq bu ahmoqgarchilikka yakun yasashlarini aytadi va nihoyat qatl qilayotganlardan biri arqonni kesib tashlaydi. Jinoyatchi esa yuzi bilan yerga qulaydi. Voqeaga guvoh bo'lganlar bu ishni oxirigacha yetkazishga hojat yo'q deb hisoblashadi va Franksni shunchaki ozodlikdan mahrum qilishadi. Shunga o'xshash hol Angliyaning Tayperin qishlog'ida yashovchi Jon Smit ismli o'g'ri bilan ham sodir bo'lgandi. Yangi yil arafasida uni osishadi. Qatl marosimini ko'rish uchun juda ko'pchilik yig'ilgandi, lekin o'g'ri hech ham jon bergisi kelmasdi. U arqonda osilib qimirlayverardi. Jon osilgani bilan uni tomog'idan havo o'taverar va uni qiynoqqa solardi. Bu hol 15 daqiqa davom etadi va nihoyat voqeani kuzatayotganlar arqonni kesib tashlashlarini so'rashadi. Uni arqondan ozod qilishadi va shu yaqin oradagi uylardan biriga olib kelishadi. Jon tez orada hushiga keladi. U yana uzoq yil umr ko'rishga muvaffaq bo'ladi. AQShga ko'chamiz. 1984-yili Ramel Brum ismli kishi 14 yoshli qizni zo'rlaydi va o'ldiradi. 2009-yili uni zaharli ukol yordamida qatl qilishni buyurishadi. Zaharli ukol qisqa vaqt ichida og'riqsiz odamni o'ldirish uchun yaratilgandi, lekin Ramel Brum buni noto'g'ri ekanini ko'rsatadi. U zaharli ukol olib tirik qolgan ilk insonga aylanadi. Ijrochilar 2 soat mobaynida Ramelni tomirlarini izlashadi. Ramelni hamma joyini teshib ko'rib ham vena tomirlarini topa olishmaydi. Natijada qatl
qilish marosimini bir haftaga ortga surishadi va uni yana kameraga qaytarishadi. Bu vaqt oralig'ida Ramelni advokatlari o'z himoyasidagi inson odamlarga xos bo'lmagan qiyinchiliklarni boshidan kechirdi deb norozilik bildirishadi. Advokatlar AQShda zaharli ukollar bilan qatl qilishni taqiqlashni talab qila boshlashadi. Bu ishlarga yagona guvoh hamda ishtirokchi Ramel edi. U guvoh bo'lgani uchun uni qatl qilish mumkin emasdi. Oradan yillar o'tib uni yana qatl qilishga qaror qilishadi. Qatl qilish marosimi 2020-yilga belgilangandi. Himoyachilar esa bu qaror AQSh qonunlariga xilof deyishardi. Hozirda bu ish nima bilan yakunlangani noma'lum. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni va shaxsiy fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishni unutmang.